O'zbekistonda bolalar onkologiyasi va gematologiyasi xizmati xalqaro standartlarga mos ravishda rivojlantirilayotgani tufayli yillar davomida to'planib qolgan muammolar bosqichma-bosqich bartaraf etilmoqda. Bolalar milliy tibbiyot markazida tashkil qilingan press-tur hamda matbuot anjumani davomida sohadagi yutuqlar sarhisob qilinib, muammolar yechimi muhokama etildi. Kattalar onkologiyasida maqsad umrni uzaytirishga qaratilsa, bu xastalik bilan og'riyotgan 70-75% bolalarda saratonni to'liq davolash imkoniyati mavjud. Mutaxassislarning fikricha, muammoni erta bosqichda aniqlash orqali minglab bemorlarni sog'lom hayotga qaytarish mumkin. Bu kasalliklarga boshqa mutaxassis, bolalar mutaxassislari yordami kerak bo'ladi. Ular bilan birgalikda konsultatsiya, muhokamalar qilish kerak bo'ladi. Bolalar uchun mo'ljallangan maxsus apparatlar, jihozlar kerak. Ular asosan bolalar ko'p tarmoqli klinikada ichida joylashgan. Masalan, bronxoskopiya, endoskopiya yoki sistoskopiya. Keyin birinchi o'rinda o'sha bolalar ko'p tarmoqli ichida bolalar reanimatsiyasi, anesteziologiyasi bor. Hozir bizning markazimizda har bir xonada kislorod ta'minotiga, undan boshqa birinchi yordam ko'rsatadigan o'sha bo'lim xonani o'zida birinchi yordam ko'rsatadigan sharoitlar bor. Hozirda bolalar milliy tibbiyot markazi tarkibidagi umumlashtirilgan bolalar gematologiya va onkologiya bo'limida o'rinlar soni 60 taga yetkazildi. Ommaviy axborot vositalari vakillari uchun tashkil qilingan press-tur davomida gemato-onkologik kasalliklar diagnostikasi, davolash choralari uchun markazda yaratilgan imkoniyatlar haqida batafsil ma'lumot berildi. Bu Yaponiyaning o'sha Hitachi kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan Cobus 601 modeldagi eng oxirgi rusumdagi apparat uskuna hisoblanadi. Bu o'sha qon tahlilini o'tkazishda va undagi jarayonlarni tezlashtirishda juda ham katta yordam beradi. Sababi masalan bir afzalligi 1 soat ichida 1000 ta qon tahlilini o'tkazish imkoniyatiga ega. Undan tashqari bu tahlillar uchun juda ham ko'p miqdorda qon talab qilinmaydi. Bu esa kichkina chaqaloqlarimizda juda ham katta ahamiyatga ega. Bir tomchi qonni o'zidan qonning o'sha 20 ga yaqin parametrini, analizini ko'rsatib bera oladi. Ma'lumot uchun, hozirda bolalardagi o'tkir leykozlarda xalqaro davolash protokollari nafaqat poytaxtimizda, balki viloyatlardagi davolash muassasalarida ham tatbiq etilmoqda. Natijada bolalar orasidagi o'tkir limfoblast leykozlarda hayot sifatining yaxshilanishi 75% ni, o'tkir mieloblast leykozlarda 45% ni tashkil etmoqda. Oxirgi yildan oladigan bo'lsa, 2018-yildan beri bizda shu butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti shu bolalar rak bo'yicha tadbir boshlashgan 2030-yilga hayot davomiyligi butun dunyo bo'yicha 60%dan oshish kerak degan. Shunga biz qo'shilganmiz pilot davlat sifatida. Shu tarzda biz sekin-sekin bosqichma-bosqich xalqaro standartlarga qarab ketyapmiz. Matbuot anjumanida aytib o'tilganidek, kam uchraydigan va boshqa irsiy genetik kasalliklarga chalingan bolalarga 2019-2024 yillarda tibbiy va ijtimoiy yordam ko'rsatishni yanada yaxshilash uchun 424.6 milliard so'm va 548 ming yevro mablag'i ajratilgan. Pandemiya vaziyatiga qaramay 2020-yilda ham davlat byudjetidan onkologik dori-darmonlar uchun 5,5 million AQSh dollaridan ortiq mablag' yo'naltirilganligi natijasida bemor bolalar uchun davolanish jarayonidagi o'ta xavfli bo'lgan uzilishlarga yo'l qo'yilmadi. Kimyoviy dori vositalari bilan ta'minlash ko'rsatkichi avval 10-15% bo'lgan bo'lsa, bugunga kelib bu ko'rsatkich 85%ga yaxshilandi. Bolalar gematologiya va onkologiya sohasi yurtimiz tibbiyoti uchun yangi yo'nalish emas. Bu borada O'zbekistonda ko'p yillik tajriba shakllangan. Mazkur xizmatni xalqaro standartlarga mos ravishda rivojlantirish esa hamkorlikda amalga oshiriladigan vazifadir. I am working in Uzbekistan. Biz O'zbekistonga kirganimizdan onkologik kasalliklardan aziyat chekayotgan bolalar uchun sovg'a sifatida Memphis shahridagi St. Jude bolalar ilmiy klinik tadqiqot markazi hamda O'zbekistondagi bolalar saratonini davolashga ixtisoslashtirilgan muassasalar o'rtasida aloqalarni o'rnatishga qaror qildik. Ushbu markazdagi sharoitlarni ko'zdan kechirar ekamiz. Bolalar onkologiyasi yo'nalishida erishilayotgan yutuqlaringiz davlat va jamoat tashkilotlarining hamkorligi natijasi ekanligini ta'kidlashim lozim. Saratondan davo topishning ko'rsatkichlari nimada? Bunga bir qator omillar, xususan, sog'liqni saqlash tizimining rivojlanish darajasi va onkologik kasalliklarni davolashga ixtisoslashgan xizmatning mavjudligi asos bo'ladi. Muxtasar qilib aytganda, mamlakatimiz bolalar gemato-onkologiyasi ana shu maqsadlar sari takomillashmoqda.